Qadrli futbol ixlosmandlari Eldor Shomurodovdan ham oldin Italiya A seriyasida o'zbek futbolchisi to'p surganidan xabaringiz bormi? Katta yoshli muxlislar bu haqda yaxshi bilishadi. A seriyada to'p surgan ilk o'zbekistonlik futbolchi 1982 yil 13 iyul kuni Angrenda tug'ilgan Ilyas Zaytullayev hisoblanadi. Zaytullayev professional faoliyatini 2001 yilda boshlagan. Yosh bo'lishiga qaramay Zaytullayev Juventusga yo'l oladi, ammo u yerda o'z o'rnini topib keta olmadi. Faoliyatining qolgan qismini Regina, Crotone, Genoa, Vicenza, Verona, Pescara, Virtus, Lanciano, Torino hamda Xorvatiyaning Gorisa klublarida o'tkazdi. Ilyas Zaytullayev faoliyatini biroz erta tugatgan. Buning sababini esa u Chempionat Asia saytiga bergan intervyusida ma'lum qilgandi. Asosan jarohat. 2004 yil jarohat olgandim va shundan beri oyog'imda og'riq bilan futbol o'ynab keldim. 2005 yil operatsiya qilgandim. Natijada ko'p o'yinlarni o'tkazib yubordim. Og'riq tez-tez bezovta qilaverdi. Shunga qaramay baribir 10 yilcha to'p tepdim va yakunda futbolni tugatish borasida bir qarorga keldim degandi Zaytullayev. Biroz oldin sobiq futbolchi Shomurodovning Juventusga o'tishi mumkinligi haqida xabarlarga ham izoh bergandi. Bu xabarni eshitib juda quvondim, chunki bu O'zbekiston uchun muhim voqea. Bizning futbolchilarga grand klublardan qiziqish bo'layotgani haqidagi xabarlar har doim ham chiqavermaydi. Men o'z hamyurtimga umuman olganda har qanday xorijlik futbolchiga Italiya chempionatiga kelib, bu yerda o'ynab ketish naqadar qiyin va murakkab ekanini yaxshi bilaman. Men Eldorga qanchalik qiyin bo'lishiga qaramay, har bir mashg'ulot, har bir uchrashuvda o'zini ko'rsatishni maslahat beraman va shuni tilayman. Shukrki, hozir u buning uddasidan chiqmoqda. Oxirgi o'yinlarda zo'r o'ynayapti. Jismoniy va psixologik tomondan o'zini tiklab olgan, u haqda ijobiy fikrlar yangramoqda. Men mutaxassis yoki insider emasman, lekin tajribamdan kelib chiqib aytishim joizki, bu hayotda hamma narsa yuz berishi mumkin. Juventus qiziqayotgan haqida tashqariga ma'lumot chiqdimi? Demak, bu borada klub ichida gap bo'lgan. Chunki turinliklar Alvaro Morataga o'rinbosari qidirayotgani aniq. Eldor juda iqtidorli futbolchi. Agar u hozir ko'rsatayotgan darajada yuqori sifatli o'yin namoyish qilsa, kuchli klublarga o'tish imkoniyati ham paydo bo'ladi. Hozir Shomurodov uchun Genoa'dagi joyini mustahkamlab olish va hozirgidek yaxshi o'yin namoyish qilish juda muhim. Shunda unga Lazio, Milan, Inter va Juventus kabi klublardan takliflar bo'ladi va turli variantlar yuzaga keladi. Eslatib o'tamiz, yaqindagina hamyurtimiz Eldor Shomurodov Roma klubiga o'tgan edi. Hozirgi vaqtda Zaytullayev Cupello klubining o'smirlar jamoasiga murabbiylik qilmoqda. Uning keyingi faoliyatiga omad tilaymiz. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.